En tuyau, haklısız bilen ben ya. En tuyau da görüşemez. Yakşı kalbi yakar, yanama yana. En tuyau da görüşemez. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Aziz yurttaşlar, yurtimiz mehmonları, barcha barchangizga xayrli kech tilab qolamiz. Assalamu alaikum. MTV kanali orqali MTV Show dasturini tomosha qilayotgan hurmatli yurtdoshlar. O'ylaymizki, umid qilamizki, MTV Show dasturida kerakli, qiziqarli, yoqimli bo'lgan ma'lumotlar bugun sizni befarq qoldirmaydi. Albatta, va umid qilib qolamizki, bugungi kuningiz juda ham chiroyli, unumli o'tdi va MTV Show'ni kutib turibsiz. Bizlar bilan birgalikda bir yana kechki paytda kayfiyatni ko'tarmoqchisiz deb umid qilamiz. Bugungi MTV Show ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Marhamat. Kosmik kemalari bir yurtimizni qamrab turgan bir paytda deb gapiradi-ku anu. Shunga o'xshab. NASA Yevropa kosmik agentligi tomonidan bir tajriba o'tkazilayotgan ekan. Qanaqa ekan u tajriba? Xo'p, tajriba yaqinda 2033-yilda kosmik kemani o'sha nimaga? Galaktikani bir galaktikaga jo'natish maqsadida turishgan ekan. Shuning uchun insonlarni u yerga juda ham uzoq vaqt davomida uchishlari uchun nimadan o'tkazishayotgan ekan deb. Ko'rik tanlovdan o'tkazishayotgan ekan. Tajribadan o'tkazishayotgan ekan. Qanaqa ekan u tajriba? Tajriba zo'r ekan, lekin qarang. Tajriba bir kishi masalan 2 oy davomida bir kalavatda yotib, umuman qimillamasdan o'sha yerda yeb, ichib, o'sha har xil ishlarni qilib, masalan yotib bersa, keyin nima bo'lar ekan? Yotib bersa bo'ldi ekan. O, yaxshi. O'sha odam masalan qimillamasdan 2 oy davomida o'sha galaktikaga uchib ketayotgan paytda, ketayotganda o'sha tanasida nima o'zgarishlar seziladi, o'shani ko'rishar ekan. Hop, nimadir berishar ekanmi? 2 oy yotib bergan. Albatta, ovqat va ovqatlar hamma narsa tekin ekan, hali yotadigan joylar tekin ekan, odamlar qarab turar ekan, siz qimillamas ekansiz, yotaverar ekansiz. Oxirida 1 million 200 rubl berilar ekan. O. 2 oydan so'ng. Qatta ekan bu, Doston aka? Bu Moskvada o'tkazilyapti hozir. Doston aka, bemalol olib borishingiz mumkin. Ha, tekshiring. Yotib pul topib kelaylik. Mazah yeb ichib. Lekin bir tarafdan gap, yo'q yo'q, hozir ketmay turing, hozir davomi bor uni. Davomi bor, hop, baribir qiziq emas davom. Qani, aytaveringchi. Nima demoqchisiz hozir? U buyoq qiziqtirib qo'ydi. Odamlar shuncha ishlab Moskvaga borib, shuncha ishlab pul topishyapti. Hozir borib bemalol yotib 1 million necha pul turadi? 200 ming rubl. 200 ming rubl topib kelish imkoniyati turganda, menimcha endi bu yerda yana ma'lumotlar bor. Mayli, aytaveringchi. Ma'lumotlar bor. 2 oy davomida odam qimirlamasdan yotgandan keyin u qaysidir tana a'zolari nima deydi, ishdan chiqishi mumkin ekan va keyin reabilitatsiyaga yotishi shart bo'lib qoladigan joylari ham bor ekan deb yozilgan. Bo'ldi, men tushundim. Juda yaxshi ish bilan shug'ullanayotgan ekanman. O'zimizning yurtimizda mana shu MTV showda ishlab, mazza qilib o'yin kulgi do'stlarimiz bilan mana Nodirjonlar ashulli aytib beryapti. Bu yerda hozir juda ham bir chiroyli mehmonlarimizni taklif qilganmiz. Shuning uchun shunda gapiring, mehmonlardan 1 million 200 rublni topganingizdan ko'ra endi ishlamagan tishlaydi deydi-yu, lekin baribir ishlab topganingiz boshqacha deydi baribir. Peshini ter bilan a? Endi ishlab topgan boshqacha bo'ladi deydi baribir. To'g'ri, to'g'ri. To'g'rimi, nima deysiz? To'g'ri. Xullas kalam, lekin agar xohlovchilar bo'ladigan bo'lsa, NASA kompaniyasiga bemalol borib murojaat qilishingiz mumkin. 2 oy davomida yotib berasiz, ovqatni yeysiz, mazza qilib yotasiz, sizga qaraydigan odamlar bor, hammasi bepul. Xohlovchilar bo'lsa borib yotishingiz mumkin 2 oy davomida. 1 million 200 rubl ham bor. Endi aziz yurtdoshlar, bizda esa qisqagina reklama. Endigina bizga ulangan bo'lsangiz, siz MTV Show ko'rsatuvini kuzatib boryapsiz. Baxtiyorjon, mehmonlarimizni taklif qilsak nima deysiz? Hozir. Yaxshi bo'lardi, qiziq bo'lardi. Marhamat, Doston aka.
Aziz yurttaşlar, bugün iki nefer güzel aktrisalarımızı taklif kılgenimiz, mihmallarımız Muqaddas Sadullayeva ve Şahzade Muhammedova. Merhaba! Atlas köylek bordiysen acab acab, nige kim yürmeysen acab acab, sügen yarın bordiysen acab acab, nige onim yürmeysen acab acab. Acab acab, yana acab, nige olib yürmeysen acab acab. Acab acab, yana acab, nige birge yürmeysen acab acab. Bana, çayda inçiydi. Assalomu alaykum. Kepsilar, xush kepsilar. Xush kepsilar. Assalomu alaykum. Juda yarashdi sizga. Chiroyli. Assalomu alaykum. Uzatib yuboring uni. Yana bor. Bitta bitta deb o'ylab o'rtog'ingizga bermay turishingizni qarang. Yo'q, yo'dan beshadan ikkinchisini bo'ldi. Xush kepsilar. Mana qaranglar, atlaslarni kiyib juda chiroyli bo'lib kepsilar-ku bugun. Endi bahor, baribir Navro'z bayrami o'tib ketgan bo'lsa ham baribir endi bayram ifori ufurib tursin dedik. Ya gap bo'lishi mumkin emas lekin. Men qorong'ida achki taqib kelganingizga hayronman lekin. Bilmayman. Yo'q, bu stil. Image. Ha, stil, image. Bo'ldi, gap bo'lishi mumkin emas. Mana atlas ko'ylaklarni qarang, gap bo'lishi mumkin emas. Mana shunaqa dizaynerligingizga qoyil qolaman de, lekin mana shu. Rahmat. Milliyligiga, millicha kiyinib kelyapti. Ha, milliyligiga baribir milliy yarashadi deb, milliy o'zbekona, lekin image bilan keldik. Gap bo'lishi mumkin emas. Xush kelibsizlar. Rahmat. Kasbim shimlar shunaqa bo'lsa, g'alat bo'lib qolmasmikin? Biz ham o'ylab ko'rishimiz kerak. Yaxshi bo'ldi lekin, yarashadi. Baxtiyorjon, iltimos. Yo'q, faras qiling, bunaqa atlasdan babichkiz bo'lsa. Baxtiyorga tikib bering, iltimos. Zo'r bo'ladi. Yarashadi. Shahzoda xon, Baxtiyorga iltimos. Tikib beraman. Yo'q, men pul so'rayapman. Men bilasizmi, bundan 2 yil avval Moskvaga borganimda shu Moda Rossiya festivaliga Vyacheslav Zaytsevga shunaqa pidjak sovg'a qilganman atlasdan. Yoqqan, kiyib yurgan ekanlar. Bu yil borganimda ko'rdim. Biz ko'proq ayollarda ko'rganmiz bunaqa matolarni. Endi hozir atlasdan. Endi bu Baxtiyor Turg'unov-da bu. Baxtiyor Turg'unov, u Zaytsev. Zaytsev. Chet elga borganda Doston aka chiroyli turib oladi lekin. Yo, chet elga borganda taqsi boradi. Yo'ldan ko'ra bor bo'lgani, hozir va'dani olasiz, qilib berasiz-a, bitta. Qilib matik beraman. Chunki bilasizmi, rangini to'g'ri tanlasangiz, mana erkaklarga mos tushadigan shu to'q ranglardan, sal bo'g'iqroq ranglardan foydalanib tiksa zo'r chiqadi lekin. Ana, bo'ldi. Turmush qurdingiz yaqinda. Qanday bo'ldi oilaga o'rganish? Yaxshi. Masalan, turmush o'rtog'ingiz bilan chiqishlar qanday bo'ldi? Endi oldin baribir yurgan paytlaringizda o'zingizga xon, o'zingizga bek bo'lib yurgansiz. Endi turmush o'rtog'ingiz bor. Qanaqa bo'ldi? Oilada qiyin bo'lmadimi? Baribir endi turmushga chiqqandan keyin qiz bolada murakkabroq bo'ladi. Chunki haqiqatan ham qizlik vaqtida erkalanib, xohlagan joyiga borib, misol uchun faqatgina ota-ona nazorat qiladi-da, telefon qilib, qo'ng'iroq qilib, mumkin emas, mumkin deyishadi. Endi turmushga chiqqaningizdan keyin u uchkarra bo'ladi. To'ppa-to'g'ri. Endi oson emas, lekin ko'nikib moslashib. Muqaddasxon, siz ham boruvdingiz to'ylariga? Ha, borgandim. Samolyotlarni ko'rdingiz hammasi? Ha. Endi yana bir savolga o'tadigan bo'lsak, o'z-o'zidan kelib chiqadi bu savol. Turmush o'rtog'ingizning ishlari Rossiyada, ya'ni Moskvada bo'lganligi sababli siz ommaga aytdingizki, men endi faqat turmush o'rtog'imni orqalaridan borib, Moskvada o'zimni ateliyelarimni ochib, o'sha dizaynerlik sohamni Moskvada davom ettiraman degan ekansiz. Degandim. To'g'rimi? Endi hozir uzun quloq gaplarga qaraganda, eshchimizga qaraganda bizga endi aytib turishadi deb yoqdi. Ha. Nima bu yoqqa qarayapsiz? Kimlar aytibdi ekan? Yo, endi aytadiganlar aniq o'sha yerda o'tirishdi, to'ppa-to'g'ri. To'ppa-to'g'ri qaradingiz. Endi Toshkentda yashab, Toshkentda ish faoliyatingizni davom ettirmoqchi ekan Shahzodaxon degan gaplarni eshitib qoldik. Nimaga unaqa bo'ldi? Yo'q. Anaqa bilan kelisha olmay qoldik. Yo'q, bilan kelisha olmay qoldinglar. Yoki Moskva yoqmadimi sizga? Buni sabablari bor, mayli. Aytib bering shuni, albatta MTV Show telekanalida sirni ochish kerak. Haqiqatan ham to'g'risini aytish kerak. Menga juda ham qiziq bo'lganda Moskva shahrida modalar namoyishlarimni o'tkazib va shu bilan birgalikda o'zimni shu ateliyemni ochish imkoniyatini turmush o'rtog'im berganlarida men juda ham qiziqdim avvaliga. Keyin o'ylab qarasam, Rossiyada yashadim, bir vaqtni o'zida ham kelinlik mas'uliyatlari, ovqat pishirib, xo'jayimni ishga kuzatish, hamma o'zbek qizlardaka. Lekin shu Moskvada baribir ularni kiyinish uslubi boshqachada. Albatta. Menga shu zerikarli tuyuldi. O'ylab qarasam, mijozlarim
rus ayollar bo'lib ketadi va ularni kiyinishi ham boshqacha. Baribir menga shu o'zbek milliy matolarimiz bilan ishlash, o'zbek ayollarimiz bilan ishlash baribir boshqacha tuyuldi. Keyin to'g'risini aytsam, shu ona vatanimni sog'inchimani juda ham qiynadi. Qanaqadir mana shunaqa syomkalar, o'zbek chehralari, insonlarni mehmondo'stligi, ayollarni fayzi. Keyin o'zbek tilimda erkin gaplashishim menga baribir qumsadi-da shu narsalar. Albatta, albatta. Keyin turmush o'rtog'im aytdilar, siz qiynalyapsiz-a, baribir Moskvada o'zbekistoningizni yaxshi ko'rar ekansiz, sog'inyapsiz-a dedilar. To'g'risini aytsam, sog'inyapman deb ozgina ko'zimga yosh keldi. To'g'rini bir narsa so'ramoqchi edim. Moskvada bir muddat yashadingiz, to'g'rimi? O'sha yerda istiqomat qildingiz. 4 oy yashadik. Ijod qildingiz. O'sha shaharda milliy liboslarimizni kiyib bir ko'chaga chiqdingizmi, kelin bo'lib? To'g'risini ayting. Qiziq rostdan ham. To'g'risini ayting. Yolg'on gapirsa odam bo'lib ketadi. Qishda yashadingiz, qanaqa qilib u? Qishda Moskva juda ham chiroyli shahar. Moskvada tarixiy obidalari umuman boshqacha. Insonlarini yashash tarzi boshqacha. Shu uchun ham men O'zbekistonni juda ham ko'p qumsadim va lekin shu rossiyaliklarni lol qoldiraman deb milliy liboslarimda shartta ko'chaga chiqib shu Kremlda fotosessiyalarga tushdim, yurdim. Rossiyaliklar shu hayron qolib qarashdi, lekin bilishadi-da baribir. Buni o'zbek matosiligini, atlas matosini. Albatta bilishadi. Вы узбечкада деп сорашты көпчүлүк. Да, дедим. Я узбечка дедим. Маурларым эттизмиш кылып. А? Фахрланып, я узбечка дедим. Торуксуз. А. Мана энди ортогыздан сорайлык. Тоо. Шахзодахоннын кылган иштерден мана сиз азыр сиздик бергенсиз, тооруму? Шахзодахоннын кылган иштерден кайсы бирлери көпрөк жакады сизге? Şu millilikka asoslanib tikadi. Hamma kiyimlarini shunchun, hamma kiyimlar yoqadi. Bunga yoqqan narsa meni ham dedimga mos tushadi. Hech qachon bunga yoqmagan narsa, bunga yoqqan narsa menga yoqmay qolmagan. Shunaqami? Shu narsani so'ramoqchiman. Birinchi bo'lib siz ko'rasizmi kolleksiyani, kim ko'radi? Sizga menga ham ko'rsatadi. Endi birinchi bo'lib menimcha hozir turmush o'rtoqlariga ko'rsatyapti. Tushunarli. Turmush o'rtog'ingiz nima deydi bunaqa narsalarga? O'zi tushunarlimi? Endi quruvchi ekanlar masalan. Ya men tushunmayman, qo'y ko'rsatma demaydilar bunaqa. Ular ham baribir endi dizaynerlik sohasiga daxldorku, chunki baribir arxitektor bo'lgandan keyin uyi interyerlari, tashqi fasad, umuman shu binolarni dizayni bilan shug'ullanadigan shaxs. Mana shu liboslarimda ham aytadilar, e'tirozlar bildiradilar. Shu milliy matolardan qilmasdan sport uslubida kolleksiyalar qilsangizchi, krossovkalar bilan, kurtkalar bilan, mana shunaqa chetlariga liniyalar, yozuvlar tushirib qiling shunaqa kolleksiya. Mablag' tomonidan yordam beraman deydilar, lekin men yo'q deyman. Men hech qachon milliy matolarimizdan voz kechmayman deyman. To'ppa to'g'ri qilasiz, Shahzodaxon. Endi Muqaddasxon, sizdan so'rasak, siz ham yaqinda oilali bo'ldingiz, farzandli bo'ldingiz. Farzand qalay, kichkintoy qalay? Chopqillab ketadi, chopqillab ketdimi deydi-yu. Birovni farzand tez vaqtda bo'ladi. Katta bo'lib qoldi. Xudoga shukr, yaxshi uyda hozir buvisi bilan ikkala farzandim ham o'tirishibdi. Yaxshi. Endi buvisi, dodasi albatta ularning bir nima deydi, o'vunchog'i bo'lib qolgandir ular. Shu yaxshi ham shu. Buvilarimiz, dodalarimiz bor, bo'lmasa bilmayman, nima bo'lardi, qiyin juda ham. Ularni borlariga shukr. Ustozlarimizdan juda ham ko'p narsani o'rgansak bo'ladi. Sizni oyingiz bilan dadangizni biz yoshligimizdan ko'rib havas qilib katta bo'lganmiz. Rahmat. Bu siz uchun bir katta baxt desam adashmagan bo'laman. Ustozlarimiz sog'-salomat bo'lsin. Fursatdan foydalanib, ularga sog'lik-salomatlik tilab qolamiz. Endi sog'lik salomatlik tilab turibman-u, lekin ota-onangiz bilan birgalikda bir filmda rol ijro etgan ekansiz. Va shu rolni ijro etish jarayonida ustozimizni, ya'ni dadangizni mazalari qochib qolgan ekan. U ham bo'lsa, sizni o'ynagan rolingizdan mazalari qochib qolgan ekan. Nima qilib ustozlarimizni mazalarini qochirib qaraqolmayapsiz, men tushunmadim shuni. Biz oilaviy suratga tushgandik. Bundan menimcha 2 yil avval Bebahoginam degan filmda Ozod Shams rejissyorligida nimaligida olganlar o'sha kinoni oilaviy tushganmiz. Birinchi marta oilaviy og'ir filmda birga tushganmiz. U yerdagi meni qismatimga achinib, rolga haqiqatan kirib ketdim. Ayanchli yakun topadi film. Shundan juda ham ta'sirlanib, syomka jarayonidan keyin bir haftadan keyin nima desam bo'ladi, jonlantirish bo'limiga tushib qolganlar yuraklar bilan. Qaray, Muqaddasxon shunaqa ham qattim kirishib ketadimi rolga? Keyin dublyaj jarayonida o'zlari ovoz bera olmaganlar, kasal bo'lib qolganlar sababli. Mana hozirda yaxshi, oyoqqa turib yaxshi bo'lib ketdilar, lekin o'shanda juda ham og'ir bo'lib, bizni qo'rqitib
rejissyorimiz ham juda ham qo'rqib ketganlar. Shunda ham dublyajda hali oyoqqa turmaganlar. Yo'q, o'zim boraman dublyajga, o'zim beraman deyotdilar-da, balnitsada yotgan odam bordilar. Gaplariga nima qilib olib borishdi sekinda, lekin kuchlari yetmadi. Mazalari bo'ldi, ovoz beramadilar-da. Toda siz yaxshi bo'lsangiz, keyin boshqatdan yozamiz deb sekin jo'natib yuborishdi-da. Endi tezroq chiqarish kerak bo'lgani uchun boshqa aktyorni chaqirib, o'rinlariga ovoz berdirishdi. İrayim ustozlar umrlari uzoq bo'lsin do'stlar. Aka, har doim ustozlarimiz umrlari uzoq bo'lib, uzoq yil yashab yursinlar. Endi bilamiz, yurtdoshlarimiz ham biladi, sizlar juda qalin dugonasizlar. Gap ochig'ini aytganda, endi gaplarga qaraganda Muqaddasxon siz Shahzodaxonga qandaydir bir ergashgan holdami, shu aktrisalik faoliyatiga birga bir aktrisalik qiraylik, aktrisa bo'laylik degan bir niyatlar bilan shu nima deydi, aktrisalik faoliyatini boshlagan ekansiz deb eshitdik. Sal boshqacharoq, boshqacha bo'lgan. Qanaqa bo'lgan? Shuni aniqroq aytinglar, biz ma'lumotlarni eshitamiz. Kiritib ketsanglar. Bundan shu 8 yil avval men ikkinchi filmim bo'lganda, u birinchi filmim tundan tonggacha bo'lgan bo'lsa, ikkinchi filmim Poyqadam filmi bo'lgan. Bu filmda mana onam rolini Gulchehra Sadullayeva, Muqaddasi onalari ijro etganlar. Buvijon. Buvijonimmi? Ha, buvijonim rolini. Turmush o'rtog'immi Adis Rajabov ijro etganlar. O'shanda syomkalarga Muqaddas olib kelardilar Gulchehra opa. Men juda ham qiziqardim. Muqaddas kichkina qiz bo'lardi, uyatchim qiz bo'lardi-da. Kichkina qiz bo'lardi, hozir tengdan qiz yo'q. Yo'q, o'sha payt uni kichkina bo'lgan. Men ham kichkina bo'lganman-da. Siz ham kichkina bo'lgansiz. Ikkita kichkina qiz bir-biriga qarab turardilar keyin. O'shanda 18 yosh bo'lganman men. Muqaddas havas bilan qarab turardim Shahzodaga. Voy, aktrisa. Kinolarda o'ynayman. Tanishtirganlar. Shahzodaxon qizim, mana bu qizim Muqaddas. Juda ham qiziqadi, lekin men buni aktrisa qilmaganman. Buni men psixologiya sohasiga berganman. Institutda o'qiydi psixologiya sohasida deganlar. Voy, shunaqa chiroyli qizingiz bormi Gulchehra opa? Deganman. Nimaga aktrisa qilmagansiz? Desam, "Yo'q, xolamimiz. Lutfullakingiz bilan men yetamiz. Bu aktrisa bo'lmaydi" deganlar o'shanda. O'rtoq bo'linglar deganlar. O'shandan keyin biz o'rtoq bo'lib ketganmiz. O'rtoq bo'lib ketganmiz. Rosa havas qilardim lekin Shahzodaga. Lekin aktrisa bo'lib ketaman deb hech ham o'ylamaganman. Chunki juda ham qiziqqanman. Adam birinchi o'rinda oyoq tirab qarshilik qilib, "Yo'q, san'at oliygohiga ham kirmaysan, sen doktor bo'lasan" deb turib olganman. Men doktorlik qo'limdan kelmaydi, o'zi qo'rqoq bo'lsam. Qo'limdan qolsa ham o'zimni tashlab yuboray deb qolaman-da, juda qo'rqaman. Birinchi rolingiz qanaqa bo'lgan? Qanaqa qilib kirib qolgansiz? Birinchi keyin meni klipga chaqirishgan, Qozog'larni klipiga chaqirishgan. O'zimizni nimalar chaqirishganda, "Yo'q, menga ruxsat berishmaydi. Adam qarshilar, oyim qarshilar" desam, "Siz qatadir ko'rib qolishgan ekan, yoqtirishdi, iltimos tushib bera qoling, bitta klipga o'zbeklar ko'rmaydi, qozoqlar ko'radi." O'zbeklar ko'rmaydi deb boshlangan. Adamga, "Adajon, iltimos, orzularim armon bo'lib qolasin, bitta shu klipda tushib bo'lsa, hech ham tushunmayapti." Yalinib ko'ndirganman keyin. Deb turib, mana hozirgi kungacha mana rol ijro etyapsiz qarang. Gapiraver. Qozoqlarni mashhur san'atkor bor ekan, qanaqadir qo'shiqchisi. Qo'shiqchi guruh ekan ular, setora guruhiga o'xshagan. O'sha payt bizda setora bor edi-ku, mashhur. Ularniki ham shunaqa setora, uchta qizdan tashkil topgan mashhur guruh ekan. Ikkita odammi? San'atkor va qanaqadir qo'shiqchi deyapsiz-ku. Bitta san'atkor, bitta qanaqadir qo'shiqchi. Duet, shunaqa bo'lganda. Ha, ikki kishi duet etdi. Shunaqa duet bo'lganda, keyin o'shanda nima qilishgan, chaqirishgan, rozi bo'lganman. Oxiri tushganmiz. Juda ham chiroyli chiqqan, o'tdi, juda ham mashhur bo'lgan ekan u klip. Shundan keyin yana o'sha klipmeykerlar yana chaqirishni boshlagan. Ada yana bitta kishi, yana boshqa tushmayman. Ey, bu tojilar klipi ekan. O'zbeklarni kiyaman. Endi hali ham shunaqami? Bitta yana chiqdi. Yo'q, ularim ketgan hammasi. Oxiri kelgan o'sha birikta narsalarim yoqqandan keyin, "Ha, qizim haqiqatdan senda nima bor ekan, talant bor ekan. Mayli, shunchalik qiziqayotgan ekansan. Rozimiz" deb keyin ruxsat berganlar. Haqiqatan ham odam tanlagan bir qiziqqan ishini qilsa oxirigacha yetib boradi-da. To'g'risini ham aytganingizda, boyiga qo'rqoq bo'lsangiz, masalan, hozir hech narsa qila olmaysiz, doktor bo'lsangiz ham, masalan-da. To'g'ri. Odam qo'rqadi albatta. Hozir aksincha bo'lib qolgan. Men kam filmlarga suratga tushaman, Muqaddas ko'p filmlarga suratga tushadi. Mana endi oshib ketdi Muqaddas, rekord o'rnatib ketdi. Voy, asalim oshirdi. Yo, to'g'risi. Oliygohiga ham kirdim, ikkinchi mutaxassisligiga. Oxir ruxsat berdilar, faqat hozir akademik ta'tildaman.
farzandli bo'lganim bois, endi xudo xolasi yilni boshdan davom ettiraman deyapman. Shuni men bir narsa so'ramoqchiman. Film aktrisa filmlarda, kinolarda rol o'ynash bilan birgalikda endi yaxshi bilasiz teatr sohasini, chunki otangiz, onangiz ustoz san'atkorlarimiz teatrda faoliyat ko'rsatishgan. Men ham hozir shu teatrda ishlayman. Sizda ham niyat bormi teatrda faoliyatni yuritish? Albatta. Juda ham xohlayman. Juda ham xudo xolisi san'at oliygohini tamomlasam, agar turmush o'rtog'im rozi bo'lsalar, albatta ishlayman. Qaysi teatrda bo'lishi mumkin? Qaysi teatrda ishlashingiz mumkin? Nasib qilgan bo'lsa, shu pochchammi? Dramatik teatrlar to'g'ri. Fatxulla Masudov boshchiliklaridagi. O'zi nechta teatr borligini bilasizmi? Teatr borligini bunaqa savollar bilan o'ldirmanglar. Shunchalik qolib ketgan bilmayman. Mayli, uyaltirmang, Baxtiyorjon. Siz davomida bilib olasiz. Biz ham shunaqa edik. Albatta. Qolib ketgan bilmayman. Teatrga kishi kirishidan oldin bitta sanab chiqasiz oldi. Nechta borligini bilib turib, keyin xohlaganingizni bir yoqqanga kirasiz, xudo xolisa. Endi yana Shahzodaga qaytadigan bo'lsak, Shahzodaxon. Lappi. Faqat oxirgi payt dizaynerlik bilan shug'ullanib, kino chetda qolib ketyapti. Hozir aytganingizdek, rost aytasizmi? Muqaddas ko'proq rollarda yaxshi ko'rdilar. Siz oxirgi payt qolib ketyapsiz. Nima bo'ldi? Faqat dizaynerlikka o'tib ketamizmi deyman? Bilmadim. Menchi, men o'zi juda ham yoshligimdan qiziquvchan qiz bo'lganman-da. O'zi aslida ko'pchilik aytadi, siz o'zi boshlovchimisiz, aktrisamisiz, qo'shiq ham aytasiz, hali dizaynersiz deyishadi. Xullas, tinchlik. Men o'zi aslida rassomman. Chunki bolaligimdan rasm chizganman, aqlimni tanimanki rasm chizaman va o'qigan soham ham, birinchi o'qigan soham Respublika rassomlik bilim yurtida badiiy tarixiy liboslar bo'yicha modeller dizaynerlik sohasini tugatganman. Baribir men o'zimni modeller dizayner sifatida ko'proq kashf etganman. Xo'p, endi hozir shundan chiqdi. Shundan chiqdi. Men o'zimni ko'p sohalarda qidirdim. Aktrisa bo'lib ham ko'p filmlarda, 20 ga yaqin filmlarda ijro etdim rollarni. Qo'shiq ham kuylab ko'rdim, boshlovchilik ham qildim. Men o'zimni ko'proq dizaynerlik sohasi bilan boshlovchilik sohasida ko'ryapman kelajakda. Ha, boshlovchi bilan dizaynerlik. Lekin parodiyalarni ham yaxshi o'xshatasiz, lekin manzur. Yo'q, yo'q, hozir parodiya janrida ijod qilgan Rayhonlarni zo'r o'xshatib qo'ygansiz, lekin. Yo'q, bilmadim, uncha o'zimga yoqmaydi. Yo'q, u oldingi bir kelgan ko'rsatuvingizda bizni ko'rsatuvingizda qilgandim, bir parodiya qilgandim, to'g'ri, to'g'ri. Ham chiroyli, go'zal o'xshatardingiz. Parodiyani ham bir o'ylab ko'rsangiz bo'ladi, lekin. Yo'q, yo'q, yo'q. Parodiya meniki emas. Ha, parodiya sizniki emas. Hamma narsa qo'ldan keladi buning. O'shani aytaman-da. Ko'proq dizaynerlikka qiziqardi. Turmush o'rtog'im ham ko'pincha shu dizaynerlik sohasida qancha ijod qilsangiz ham, dunyo miqyosida o'zingizni brendingizni mashhur qilamiz. Mana shu sohada tekstil yo'nalishda men sizni ko'ryapman deb aytaman. Gap bo'lishi mumkin emas. Yaxshi yo'lni o'ylab topibsiz. Shu yo'lni bir narsa aytmoqchiman. Agarda Moskva shahrida Atlasdan bir bino paydo bo'lib qolsa, chumringlar Shahzodaxon qo'llari bo'ladi. Yo'q, lekin kuyovimiz ham yaxshi yo'lini topdilar, qarang. Masalan, Shahzodaxon, endi rollar ijro etmayin, sizni qizg'anaman. Chunki siz bir yigit bilan bir er-xotin bo'lib o'ynashingiz mumkin, yo boshqa bo'lishingiz mumkin deb o'tirmagan. To'g'ri aytasiz. Aql bilan yondashdi. Shuning uchun aql bilan yondashib, chiroyli bahona topib, siz dizayner bo'la qoling. Qanday yordam bo'lsa, men yordam beraman deb qo'ya qopti. Lekin kino sohasidan ketaman deganimda, unaqa qilmang, chunki mana 10 yil mobaynida shuncha mehnatingiz singdi, shuncha ko'p filmlarda rol ijro etdingiz. Bunaqa qilmang, shuncha mehnatingizdan voz kechasizmi? Yaxshi filmlar bo'lsa suratga tushing deganlar lekin. Yo'q, hozir siz e'tiroz bermanglar lekin, qarshilik yo'q. Hozir siz bo'ldi, tugatdim. Demoqchimisiz karyeringizni? Bilmadim. Agar yaxshi film sohasida? Yo, yo, yo. Agar yaxshi film bo'lsa, turmush o'rtog'imdan so'rayman, ijro etaveraman. Ha, demak, yo demaganlar, demak, unaqa yo demadilar, qarshilik bildirmaganlar. Bir narsaga qoyil qolaman, Doston aka. Bular har doim ikkita dugona bir-birini tushunishadi va har yerda birga yurishadi. To'ppa-to'g'ri. O'shaning uchun hozir qanchalik bir-biringizni tushunishingizni bilish maqsadida hozir MTV show ko'rsatuvimizni markaziga sizlarni taklif qilsak-da, bir o'yin taklif qilamiz sizlarga. Qanchalik bir-biringizni tushunasizlar? Musiqiy karaoke MTV show ko'rsatuvida. Mehmonlarimizni markazga chorlab oldik va musiqiy karaoke deb nomlangan o'yinimizni boshlaymiz. Xo'p, o'yinimizni tushuntiradigan bo'lsam, hozir quloqchinlarni beraman, mana Shahzodaxonga beraman. Shahzodaxon, sizga bir musiqa yangraydi quloqingizga. Siz xatti-harakatlaringiz bilan
muqaddasga nima qo'shiq aytayotganingizni tushuntirib berishingiz kerak. Kim qo'shiq aytayotganini? Yo'q, nimaga? Kim qo'shiq aytayotganini, nima qo'shiq aytganini topishingiz kerak siz Muqaddas xonim. Bunda og'iz qimirlas. Yo'q, bunda bundasi yo'q. Bunda. Kechirasiz, uzr. Endi shunaqa shart shunaqa. Ey. Mayland. Marhamat, boshlaymiz. Birinchi qo'shiq ketdik. Ana. Ana. Nima degani? Ke? Quyon haqidami? Quyonim, quyonim ne bo'ldi? O'xshab o'tiribsan. Tulpor, tulpor, tulpor. Yaxshi. Xudoga shukr. Tamam. Birinchisini topdilar. Gap bo'lishi mumkin emas. Qoyli. Bir uni to'xtatib turing. Sizga 3ta qo'shiq. Keyingi qo'shig'ini bersinglarni iltimos qilaman. Marhamat. Qo'g'ir chog'imdan tasha. Ha? Ya. Anaqamiki, Xulkar Abdullayev. Marhamat. Kimdir bilan salomlashyaptida. Kepkasi ham bor ekan. Qaysi ekina? Sen oldir ochib qoling. Qanaqa bo'lishi mumkin? Kepkali, muqaddas. Shohruh qarshilasin. Ha. Nima degani u? Xo'p. Piyoz to'rayaptimi? Ha. O'shani balandidan deshami? Qaysi? Boshqasi ekan. Qo'shnasi. O'zim ham bilmayman bu g'ashlarni. Topdi lekin. Xonandan topdi. Bu g'ashlarni men ham bilmayman. 3ta savoldan 2tasiga javob berdilar. 3ta qo'shiq nomini bilmayman chunki. 2.5ta bo'ldi. 2.5ta savolga javob topdilar deb aytib qolamiz, chunki xonandaning nomini topdilar, lekin qo'shiqni topa olmadilar. Ha. Shuning o'zi ham katta gap. Muqaddasda 2.5 ochko. Ha. Endi topmaysanmi? Mimatni ko'rsatishim majbur qilyapman. Endi tomosha qilamiz. Muqaddas xon, bu holatdan qanday chiqadilar? Marhamat. Muqaddas, iltimos. Tayyormisiz? Aytib qo'yish yo'q. Marhamat, keyingi qo'shiqni qo'yib eshittirsanglar. Keyingi qo'shiq emas, birinchi qo'shiq. Ha, birinchi qo'shiqni qo'yib eshittirsanglar yaxshi bo'lar. Marhamat, Muqaddas xon. Menga ko'rmayapti, o'ylayaptilar nimandir? Eshitibdilar. Aha, yaxshi. Voy, men to'chni topa olmaysan. Topa olmaymanmi? To'chni topa olmaysan. Endi siz tushuntiringizmi? Ashulachini toptirishim mumkin, atak lekin ashulachini topishing qiyin. Ashulachini. Voy. Mayli, nima bo'lsa hamda tushuntiring. Ko'rsatib ko'ring, topib ko'rarlar balki. Yuragim. Yuragim. Yurak. Yurak. Yurak, yurak. Ikkita yurak, uchta yurak. O'g'il bola. O'g'il bola yurak. O'g'il bola yurak. Qarimi? Eski. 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 Hoz ko'ramiz kim qari ekan hozir. Yuragim ey. Senga rahmat kelib ketdi. Baxtiyor, mana vaqt tugadi. Shahzodaxonga vaqt qo'ygan edim, topa olmadilar menimcha. Menimcha hozir bitta savolga javob ola olmadingiz. Agar tayyor bo'lsangiz, menimcha endi hushyorroq bo'lasiz. Kimni aytib qo'ying? Kimni qiynaldim-da, chunki. Yo, kimligini aytib qo'ying, chunki. Zotaka Ibrahimov, sevgi degan taronalar menimcha. Xo'ja guruh. Qiyin, topolmasdim. Kengisiga o'tamiz. Kengisiga o'tamiz. Marhamat, qo'yib eshittirishingiz mumkin. Men ham topolmasdim sahnaga. To'g'ri, to'g'ri, topolmasdim. Aha, Doston aka. Oy tog'a, nima dostan? Oy tog'a. Sizdan oy tog'a degan so'zimiz. Keyin. Doston aka aytayaptilar shular. Men chiqqanmanmi o'sha klipda? Men chiqqanmanmi? Vaqt o'tib boryapti. Vaqt o'tib boryapti mana. Yuragim duk-duk, bo'mbo'sh. Bo'mbo'sh yuragim. Tushuntiring, tushuntiring, tushuntiring. 10 sekund vaqtingiz bor hali. 10 sekund qarasiz. Tomonga bir qarab qo'y, sadaqang bo'lay. Maqsad bularga ma'lum. Nima nima nima? Ketyapman. Yangi qo'shiqlardan. Bo'ldi, vaqt tugadi, vaqt.
Kitmasa. Kitmasa qolsa kende. Aytingiz qaysi qo'shiqligini? Do'stanak Ubaydullov yengashurlar ekan menimcha. Bilmayman nomini bilmayman. Voy, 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 eshitmagan ekan ham hali. Shuncha mehr oqibat. Mana shuncha mehr oqibat mana sizlarimiz bor. Ko'proq aylantirsiz, kitmasa ishlari bo'lib. Xonadonmidi deyman. Oilali bo'lib biz faqat oilada umuman qo'shiq eshitmayman. Instagramga bir-bir kirib turishi mumkin. Hozir ham televizor ko'rishgan vaqtim yo'q bolalar bilan. Bitta imkoniyatingiz bor, men yana bitta imkoniyat qoldi. 2 menimcha foydalanasiz. 2.5 0. Muqaddasda 2.5. Yana bitta imkoniyat beringlar Muqaddasga. Bitta imkoniyat. Men hozir yaxshiroq. Muqaddas yutadi hozir. Mayli, o'rtog'im yutib qo'ysam bo'ladimi? Siz yaxshi turib berdingiz. Mayli. Yuragim bo'qirish qo'ymaysizlarmi? Yuragim o'zim o'ynaganman deb yaxshi ko'rsatib berardi. Yuragim bo'lmasa. Ketdik. Tayyor bo'lsangiz, so'nggi imkoniyat. Marhamat. Voy Muqaddas. Kim yana? Oppa, gangamslar. Kares. Ha? Bittasini zo'rga topdim. Olqishlar. Eski ashulalarni beribdilar. Ato yangi ashulalarga hozir. Gap bo'lishini kiraman. Lekin siz uncha tushuntira olmadingiz, lekin siz o'rtog'ingiz uchun rosa harakat qildingiz. Gap bo'lishimiz, lekin Muqaddasxon yutib ketdilar. Sizlarga kattakon rahmat, tashrifingizdan boshimiz osmonga yetdi. And see song no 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 Keyingi ko'rsatuvlargacha ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Sizlar bilan bugun xayrlashib qolamiz. Keyingi ko'rsatuvlargacha.